Only you. Seni mana shu marajniday yeb tashlayman. Jon, mani qanchalik sevasiz? Senimi? 10 tonnalik, yo'q, 20 tonnalik muzday pivani bochkasichalik. Meni shunchalik sevasizmi? Quturgan itday yaxshi ko'raman. To'yimizdan keyin aniq baxtli bo'lamiz. To'ydan keyin baxt degan so'zni mana shu yerimga chizdiraman. To'yimizdan keyin menga mehrli, e'tiborli bo'lasiz, a? 24 ga 7 xizmatingdaman-u, go'zalim. Alo, jonim, qalaysiz? Jonim, qalaysan? Ishda olib qolmadimmi, begim? Go'zalim, sanga jonim qurbon. Hali bitta ishni gapirasan. Ishni tikka chopaman bor-ku. Sog'indim-ku, ashshoyim. Voy, uyaltirmang. Ha, uyatchalarga o'zim ossamda. Tut. Mushukcha bo'lyapti. Alo? Assalomu alaykum, jon. Qalaysiz? O sen ishlaysanmi yo'qmi? Kompot. O suyuq. Ishlasangchi hozir xo'jayin keladi. Qizim telefon qilyapti. Ishingiz olib qolmadimmi? Endi telefon qilmoqchi edim-da, Baruchan. Bilaman, jon. Jon, qarang, siz Jamon tilla do'konida ishlaysiz-ku. Bu internetdan ko'rdim. Zo'r-zo'r naborlar kelibdi. U yoqda tillalar arzon-ku, bo'lib to'lashga ham bor. O'sha yerdan menga bitta-ikkita tilla olib bering. O'zim to'layman hammasini. Endi dugonalarim yonida bitta dona bo'lib yuray deyman-de. Axir ko'chada sizni yuzingizman-u. Sanga tillani bori tog'arasi bilan olib borib beraman. Kerak bo'lsa, umrimni oxirigacha bo'lib-bo'lib to'layman. Alo. Ha, xotin. Assalomu alaykum, dadasi, yaxshimisiz? Ishdaman, tez gapir. Qachon kelasiz, jon? Qachon boraman? Bilmadim endi, 3-4 oydan keyin borsam kerak. O, tentak. Kechqurun boraman-da. Bo'pti, yoqmayapsan. Ha, uyga bozorlik qilish kerak, kartoshka, non, piyoz, tuxum. Alo. Alo? To'ydan oldigi bola qani? San uchun o'laman, kuyaman deb yuruvdilar. Ha, xotin. Haliyam quturgan kuchukdek sevasizmi? Конечно, xotin. Haliyam sani bor-ku, o'lgan itday yaxshi ko'raman. Qachon kelasiz? Dadasi kelyapsizmi? Qachon kelasiz? Qachon kelasiz? Bormayman. Sog'indim-ku. San sog'inma. Sog'insang, xarajatimiz ko'payib ketyapti. A sevaman-da sizni. Sevmay o'l.